Gulsanam Mamazoitova 43 yoshda. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va videolar davomida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston xalq artisti Gulsanam Mamazoitova 22-mart sanasida 43 yoshni qarshi oldi. Ushbu sana munosabati bilan quyida xonandaning bolaligi, san'atga kirib kelishi hamda oilasi haqidagi qiziqarli ma'lumotlar keltiriladi. Gulsanam Mamazoitovaning san'atkor bo'lishiga hech kim shubha qilmasdi, chunki u farg'onalik hofiz Mamadali Mamazoitov xonadonida dunyoga kelgan. U oilaning kenja farzandi bo'lib, Otabek ismli akasi va Go'zalxon ismli opasi bor. Gulsanam otasi haqida intervyularning deyarli gapirmaydi. Buning boisi uning bolalik yillari ota mehridan ayro o'tganligida bo'lsa kerak. Gulsanam Mamazoitovaning onasi o'z davrining eng talabchan rahbarlaridan biri bo'lgan. Xonanda san'atga qiziqishiga aynan onasining rahbar bo'lgani ham sabab bo'lgani haqida so'zlab bergan. Rahbar insonning o'zi ishi ko'p bo'ladi. Shuning uchun singillariga qarash vazifasi akamga yuklatilgandi. U paytlarda akam musiqa maktabiga ham qatnardi. Ko'pincha meni o'zi bilan maktabga olib ketardi. U yerdagi muhit menga ham ta'sir etdi. San'atga mehrim yanada ortgan. Ilk ustozim akam bo'lgan. U ovozimdagi o'ziga xoslikni aniqlab, qo'shiq aytishga mehr uyg'otgan. Bizni onamizning yolg'iz o'zi o'stirib katta qilgan. Ota mehrini deyarli ko'rmaganmiz, lekin shunday bo'lsa ham onam bizni kam qilmagan. Qo'ldan kelgancha tarbiya qilib, o'qitib, kerak bo'lsa, ko'chada erkak, uyda ayol bo'lib o'stirgan. Shu narsaning ta'siri bor. Onamning lafzi kuchli, bolam bir narsani kuching yetsa qilaman degan. Kuching yetmagan narsaga va'da berma deb haligacha o'rgatadi. Tarbiyamda shu narsa bor. Men yillar o'tib shakllanmagan bu narsaga qon-qonimga singib ketgan deydi xonanda Gulsanam Mamazoitova. Gulsanam Mamazoitova bir muddat professional raqs bilan ham shug'ullangan. U O'zbekiston xalq artisti Ma'mura Ergasheva va Sug'diyona Isroilovaga shogirdlikka tushib, keyinchalik o'z ansamblini ham tashkil qilgan. Qo'shiq kuylashni erta boshlaganim uchun o'smirlikka o'tish vaqtida ovoz o'zgarish, mutatsiya vaqti bo'lgan. Bu davrda vaqtincha qo'shiq kuylamaslik kerak, bo'sh qolmasin deya maqsadda onam meni raqs to'garagiga berganlar. 3-4 yil raqs bilan shug'ullandim. Ustoz ko'rdim. Raqs bilan professional shug'ullanish istagi bo'lmagan. Bo'sh vaqtni to'ldirish uchun xizmat qilgani xolos deydi xonanda. Gulsanam Mamazoitovaning san'atkor bo'lishiga ota-onasi qarshi bo'lmagan, ammo akasi Otabek Muhammad Zohid unga bir necha jiddiy cheklovlarni qo'ygani ko'pchilikka sir emas. Xususan, Otabek Muhammad Zohidning o'zi intervyusida cheklovlar haqida quyidagilarni aytib o'tadi. Avvalo singlimning milliy qo'shiqlar ijro etishni so'raganman, chunki o'sha paytda san'atda har tomonga yo'rg'alash, ohangi tushsa qo'shiq bo'ladi-da, qobiliyatda ish qilish urfga aylanganda. Keyin liboslarga e'tiborli bo'lishni tayinlaganman. Bu mening ham akalik, ham ustozlik talabim edi deydi xonanda Muhammad Zohid. Gulsanam Mamazoitova 2000-yili O'zbekiston Davlat konservatoriyasining sharq musiqasi fakultetiga o'qishga kiradi. 2006-yil esa magistrlik darajasini yo'qlab, shundan keyin e'tibor darajasiga yetadi. Gulsanam Mamazoitova deganda ko'z oldimizga davlat tadbirlarida faol ishtirok etadigan va turli ko'rik tanlovlarda ishtirok etadigan xonanda keladi. Haqiqatan ham uning biografiyasi tanlovlarsiz tasavvur etish qiyin. U ilk g'alabasini kollejda o'qib yurgan kezlarda qo'lga kiritgan. Ya'ni 1999-yil o'tkazilgan Yunus Rajabiy nomidagi ko'rik tanlovda ishtirok etib, ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan. Nihol mukofoti esa O'zbekiston Davlat konservatoriyasining 4-bosqichi o'qiyotganda olgan. Gulsanam Mamazoitova sozanda Sanjar Ahmedov bilan oila qurgan. Sanjar Ahmedov O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov bilan to'y xizmatlari va konsertlarda qatnashardi. U to'yda Gulsanam bilan tanishgach, bir oliygohda o'qishlarini bilishgan. Sanjar Ahmedov
O'zbekiston Davlat konservatoriyasining zarbli cholg'ular fakultetida tahsil olgan. U bir muddat ijod bilan shug'ullangan. Xonanda bilan oila qurgach, bor e'tiborni uning ijodiga qaratgan. U ayni kunda turmush o'rtog'ining ish boshqaruvchisi hisoblanadi. Bir qarashda Gulsanam Mamazoitova hammasiga osonlik bilan erishgandek tuyuladi, ammo u ham ko'plab qiyinchiliklarni boshdan o'tkazgan, jumladan 2 yosh oila qurgach, moddiy jihatdan qiynalishgan, chunki o'sha vaqtda ikkisi ham talaba edi. Hammada ham bunday qiyinchiliklar bo'ladi. Balki hayot shunisi bilan ham qiziqdir. Muhimi, ko'ngil xotirjam bo'lsa bo'ldi. Biror ishni boshlayotgan inson moddiy ehtiyojini birlamchi deb hisoblamasligi kerak. Agar shunday deb bilsa, u maqsadidan chalg'iydi, deydi xonanda. Xonandaning Mohjahon Begim va Abdug'affor ismli farzandlari bor, ammo uning ilk homilasi nobud bo'lgan va bundan ruhiy tushkunlikka tushgan. Gulsanam Mamazoitova 2 farzandini dunyoga keltirgandan keyin ham tezda sahnaga qaytishga majbur bo'lgan. Xususan o'g'li Abdug'affor bilan chillalik davrida boshlab gastrol safarlariga borganini kulib eslaydi. O'g'lim 20 kunlik chaqaloqlik paytida Universiada sport musobaqalari o'tkaziladigan bo'ldi. Tashkilotchilar bolam kichikligini inobatga olib, shifokor, hamshira va haydovchilarni tayyorlab qo'yishgan. Xullas, bolalarim juda kichikligidan boshlab menga hamroh bo'lishgan, deydi xonanda intervyularining birida. Gulsanam Mamazoitovaga omad olib kelgan qo'shiqlari ko'p, ammo ularning ruhiy tushkunlikka tushirganlari ham yo'q emas. Xonanda bu borada quyidagilarni ma'lum qiladi. Alla qo'shig'imning yozilish jarayoni juda og'ir kechgan, chunki bu qo'shiqqa farzandini yakka o'zi o'stirgan yolg'iz ayol dardini kuylash kerak edi. Chunki bu dard o'z hayotimda begona emas edi. O'sha dardni ko'nglimdan o'tkazib kuylaganman. Holatimni ko'rib ovoz operatorimiz ham yig'lab yuborgan. Yig'lasangiz ovozingiz o'zingizga bo'ysunmaydi, hattoki gapira olmay qolasiz. Qiyinchilik bilan yaratilgan qo'shiq ko'pchilikka ma'qul kelgan, deydi xonanda. Tanqid o'rinli bo'lsa, e'tibor beraman. Davlat tadbirlarida ishtirok etish baxt, to'y xizmatlariga ham boraman, ammo ijodimning asosini konsertlar tashkil etadi. Bu baxt hamma xonandaga ham nasib etmaydi, demak, men omadliman, deydi Gulsanam Mamazoitova. Gulsanam unvon olish borasida hamkasblardan ancha o'zib ketgan. U 2006-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 2013-yilda O'zbekiston xalq artisti unvonlarini qo'lga kiritgan. Gulsanam Mamazoitovaga omad tilagan muxlislarimiz video ostida bir dona like tugmasini bosib, bizni kuzatishda davom eting.